Mana shu meni umidim, ishonchim deputatlikka nomzodlar e'lon qilingandan keyin birdan so'nib qoldi. Nimaga desangiz, men deputatlikka nomzodlarni ba'zisini 20 yildan ko'proq, ba'zisini 10 yildan ortiqroq taniganim uchun ularni kelajakda parlamentda bizni xalqimizni nomidan ish ko'radigan, xalqimizni orzu istaklarini, xalqni dardini, hayotini yengillatadigan bir orzu istaklarini ro'yobga chiqaradigan qonunlar, qarorlar chiqarishiga, ishlab chiqishiga unchalik ishonchim yo'q. Shuning uchun men bu saylovlardan hafsalam pir bo'ldi deb ayta olaman, lekin yana bitta narsa bor, bitta umid bor menda. Balki xalq munosib nomzodga ovoz berar va o'sha nomzod meni xalq sayladi, menga xalq ishonch bildirdi degan ma'noda o'zlarining kelgusi faoliyatlarini balki boshqacharoq yo'nalishda davom ettirar. Hozirgi deputatlikka nomzodlarni ko'pi, men o'zim taniganlarim haqida gapiray, ko'pi faqat xo'p bo'ladi, bajaramiz, sizniki ma'qul deb turadigan nomzodlar. Umidlarim juda ham ko'p. Birinchi navbatda demokratik davlat qurish yo'lida qadam bosayotgan ekanmiz. Birinchi navbatda hamma ishda shaffoflik bo'lishini xohlayman. Qaysi sohada bo'lmasin, byurokratiyaga yo'l qo'yilmasligi kerak. Hamma narsa ochiq-oydin, xalqni oldiga xuddi dasturxondek yozilishi kerak. Chunki baribir mavhum narsa, yashirilgan narsa odamlarda har xil gumonni uyg'otadi. Odamlar keyin turli tuman fikrlarni, turli tuman mishmishlarni to'qib chiqarishadi. Shuning uchun birinchi navbatda hamma ishda, davlat idoralarida shaffoflik bo'lishi kerak. Bizga ishlamaydigan qarorlar, ishlamaydigan qonunlar, ijro qilinmaydigan qaror farmonlar kerak emas. Bizga mayli qo'shiqda aytiladiku, bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin degan. Bizga ishlaydigan 10 yil, 20 yil, balki bir umr o'sha qonun chiqsin, bir umr o'sha qonun ishlasin. Bugun chiqib ertaga unutiladigan qonun qarorlar kerak emas bizga. Hozir masalan bitta fuqaro sifatida qaysidir qarorni asos qilib kimgadir qanaqadir masalada murojaat qilsam, ular menga o'sha qarorni aksini ko'rsatib, mana u qaror asosida degan o'sha haqli e'tirozga sabab bo'ladigan qarorlarni ko'rsatishyapti. Chunki 2017-yilda chiqqan qaror hozir 2018-yilda avgustida bekor bo'lib ketyapti. Lekin biz 2017-yilda chiqqan qarorni asos qilib ariza yozyapmiz, murojaat qilyapmiz. Bunaqa ishlamaydigan qarorlar nimaga kerak?